Kim Subhanallahul Azim ve bihamdihi dese onun için bitti cennette hurma ekiladi. Hurmazorlar, qancha bir rahatlik joylarga borishlik mana shu tasbihlarimiz bilan bo'lar ekan. Endi albatta tasbihlarni ichida, zikrlarni ichida Subhanalloh, Alhamdulilloh, Allohu Akbar, Astag'firulloh bor, Sayyidul Istig'for, salovatlar qaysini bo'lsa ham mana shuni ko'proq aytishingiz lozim bo'lar ekan. Oldingi sahobalar, oldingi ulug'lar shunaqa bo'lgan. Bir ulug' zotdan so'ragan ekanlar. Uyingizdan ishxonangizga boradigan yo'l qancha masofa desa, javobini qarang. Agar yo'l tiqilish bo'lsa 100 ta tasbih. Agar yo'l ochiq bo'lsa 200 ta tasbih bilan yetib boraman degan ekan. Ko'ryapsizmi? Yo'lni hisoblashligini tasbih bilan aytyapti. Biz ustozimiz bo'lardilar. Hozir ham bor, Alloh umrlarini uzoq qilsin. Domlamizni otalari qori bo'lgan, masjidda imom bo'lganlar. O'zlari imom ekanlar, eshak minib masjidga kelib ketar ekan. Unisi bunisi qordada bir boshqa minadigan narsa olib beraylik desa, yo'q, men shun bir kelishimda ikki pora, qaytishimda ikki pora Qur'on takrorlayman deyar ekanlar. Uyingiz bilan masjidingiz orasi qancha desa, ikki porali Qur'on deyar ekanlar. Qarang, hisob. Shuning uchun tasbih, mana shu zikr ko'proq bo'lish kerak, chunki mana hozir shu yerda o'tirib biz Allohni zikr qilyapmizmi? Hadisga muvofiq bizni atrofimiz farishtalar qurshab oldida. Agar kim ko'pchilik bo'lib Allohni zikr qilsa, Alloh ham osmonda o'zini yaqin farishtalari bilan yodga olar ekan shu bandalarini. Ba'zan juda ham ishimiz shoshilish bo'lmasa ham zikrga o'tirmasdan ketib qolamizda. Bir xilgilar aytadiki, bu namozdan keyin subhanalloh alhamdulillah jamoat bilan aytish bid'at, bu har bir odamga buyurilgan narsa va hokazo gaplarni gapiradi, hujjat titadi, boshqa qiladi. Ha, payg'ambarimiz alayhissalomning gapini aytyapmiz u birodar. Rosa vaqtingiz ketsa 30 sekund vaqtingiz ketar ekan. Lekin mana shu sizga 300 ta savobni olib chiqib ketish imkoniyatini beryapti. Albatta shoshilish bo'lsa mustasno. Juda ham shoshilib turgan bo'lsa, hozir aytganimizda yurib ham zikr qilib ketaversin, ketib ham zikr qilib ketaversin. Lekin ko'pchilik bilan o'tirib zikr qilsa edi, Alloh haqqazza va jalla ham o'zini atrofidagi aqorib farishtalari bilan yodga olganlar ichida turar edi. Chunki biz aytdik, oyatda aytdi Alloh taolo, tikka turib ham yurib ham zikr qilsa bo'laveradi. Mashinani minib ketyapti ham subhanalloh deb ketaverish kerak, alhamdulilloh deb ketavering. Kamroq so'kinasiz, kamroq janjallashasiz. Lekin mana jamoat bilan birga o'tirib zikr qilishlikda haligi savob bor. Ya'ni Alloh taolo o'zini aqorib farishtalarida bilan birga bizni yod qiladi. Mana hozir shu yerda o'tirgan hammamizni nomma-nom yod qiladi. Biz bir-birimizni ismimizni bilmasligimiz mumkin, lekin Alloh biladi azizlar. Ismimizni aytib zikr qiladi. Bu katta baxt-ku. Shuning uchun albatta namozdan keyingi zikrlarga qattiq e'tibor berishimiz kerak va umuman zikr bilan, tasbih bilan hayotimizni o'tkazmoqligimiz lozim. Duo qilaylik. Allohumma ya Rabbi, hammalarimizni zikrda, duoda, tasbihda, hamdu sano aytishda, takbir aytishda bardavom qilgin. Biz uchun va'da qilingan jannatdagi daraxtlarni ko'payishligiga sababchi qilgin. Bizni tasbihlarimiz orqali gunohlarimiz o'chirilib, savoblarimiz ko'payishligini muvaffaq aylagin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.